Tezkor xabar. Pensiya oluvchilarga ajoyib yangilik. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Xabarlarimiz keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Nogironlik pensiyasi va kompensatsiyalarni proaktiv shaklda tayinlash tartibini belgilash to'g'risidagi hukumat qarori qabul qilindi. Qaror bilan nogironlik pensiyasini proaktiv shaklda tayinlash bo'yicha davlat xizmatini ko'rsatish sxemasi tasdiqlandi. Unga asosan proaktiv shaklda pensiya tayinlangan yoki tayinlash rad etilgani to'g'risidagi ma'lumotlar fuqarolarga SMS xabarnoma ko'rinishida yuboriladi. Bunda SMS xabarni yetkazish imkoni bo'lmaganda xabarlar respublika byudjeti mablag'lari hisobidan fuqarolarning yashash manziliga yetkazib beriladi. 2025-yil 1-oktyabrgacha pensiya axborot tizimida fuqarolarning JSHR ma'lumotlari asosida ularning nomiga rasmiylashtirilgan mobil aloqa abonent raqamlariga qo'ng'iroq qilish imkoniyati yaratiladi. Ma'lumot uchun 2025-yil 1-iyuldan respublikada pensiya va nafaqalar miqdori 10% ga oshirildi. Yangi miqdorlar quyidagicha bo'ladi. Yoshga doir eng kam pensiya miqdori oyiga 918 ming so'm. Nogironlik pensiyalarining eng kam miqdori oyiga 1 012 000 so'm. Kam ta'minlangan oilalarga bolalar nafaqasining har oylik miqdori 3 yoshgacha bo'lgan bitta kichkina farzandi uchun 360 ming so'm. 3 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan bitta farzand uchun 275 ming so'm. Oilaning ikkinchi farzandi uchun qo'shimcha 165 ming so'm. Oilaning 3 va undan keyingi har bir farzandi uchun qo'shimcha 110 ming so'm. Kam ta'minlangan oilalar uchun moddiy yordamning oylik miqdori 420 ming so'm. O'zbekistonda pensiya tizimi va miqdori. Pensiya jamg'armasi ro'yxatidagi pensionerlar soni 4,2 million nafarga yetgani haqida xabar berilgandi. O'zbekistonda 2025-yil 1-iyundan boshlab pensiyalar va nafaqalar 10% ga oshirilgani e'lon qilingandi. Prezident farmoni ilovasida fuqarolarga to'lanadigan barcha pensiyalar va nafaqalar miqdorlari keltiriladi. Unga ko'ra, ish staji to'liq bo'lmagan chog'dagi nogironlik pensiyasining eng kam miqdori oyiga 1 012 000 so'm. Mehnatga layoqatsiz fuqarolarga beriladigan nogironlik nafaqasi va bolalikda nogironligi bo'lgan shaxslarga beriladigan nafaqa miqdori oyiga 1 012 000 so'm. 1941-1945-yillardagi urush oqibatida nogiron bo'lgan shaxslar va uning qatnashchilari, shuningdek fashistlar, konslagerlar, voyaga yetmagan sobiq mahbuslari va Leningrad shahri qamal qilingan davrda ishlagan shaxslarning eng kam pensiya miqdori ustamalarini inobatga olgan holda oyiga 4 462 ming so'm. Belgilangan yoshga doir eng kam pensiya miqdoridan 918 ming so'mdan 1 012 000 so'mgacha pensiya oluvchilarning yoshga doir pensiyalar miqdori oyiga 1 012 000 so'm. Zarur ish stajiga ega bo'lmagan keksa yoshdagi fuqarolarga beriladigan nafaqa miqdori oyiga 820 ming so'm. Ish staji to'liq bo'lmagan chog'dagi yoshga doir pensiyaning eng kam miqdori qo'shimcha to'lov hisobga olingan holda oyiga 820 ming so'm. O'zgalar parvarishiga muhtoj nogironligi bo'lgan 18 yoshgacha bolalarning parvarishi bilan band bo'lgan bolaning qonuniy vakiliga beriladigan nafaqa miqdori oyiga 820 ming so'm. Boshqaruvchisini yo'qotganlik nafaqasini oluvchilarning bir nafar mehnatga qobiliyatsiz oila a'zosi uchun nafaqa miqdori oyiga 820 ming so'm etib belgilandi va keyingi har bir mehnatga qobiliyatsiz oila a'zosi uchun 270 ming so'mdan qo'shiladi. Prezident farmoniga ko'ra, yoshga doir eng kam pensiya miqdori oyiga 918 ming so'm. Nogironlik pensiyalarining eng kam miqdori oyiga 1 012 000 so'm bo'ladi. 2025-yil 1-iyuldan boshlab pensiyani hisoblashning bazaviy miqdori oyiga 471 ming so'm etib belgilanadi deyilgan xabarda. Do'stlar, xabarimiz kengroq tarqalishi uchun like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.